Keladigan Ramazon hayitingiz va hamda Navruz bayramingiz muborak bo'lsin. Ilohim Allohim uyingizga fayz, qo'lingizga barakot, ota-onangizga uzoq umr, farzandlaringizga sog'lik, salomatlik, o'zingizga esa baxt va omad yor bo'lishini Allohim ilohim nasib etsin. Bilaman Ramazon oyida yaxshi niyat qilgansiz, yaxshi insonsiz, yaxshi niyatlaringizning ichida ota-onangizni hajlarga jo'natishlik bor. Ilohim shu niyatlaringizga Allohim imkon bersin. Allohim yo'l ochib bersin. Bu yil bo'lmasa, yanagi yilda Ramazon oyida ilohim ota-onangiz bilan hajlarni tavof qilish siz uchun nasib etsin. Yaxshi yaqinlaringizga, yaxshi qadrdonlaringizga shu videoni tarqatgan qo'lingiz Kabbatullohni ziyorat qilishlikdan hech qachon charchamasin. Salomat bo'ling. Ramazon hayitingiz muborak bo'lsin.